Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari. Sizlar bilan onay jahon orqali vidolashmoq baxtiga muyassar etgan Tangri taologa shukronalar aytib, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, inson ko'ngli guldek nozik dedilar. Sal e'tiborsizlik qilsangiz, u ko'ngil chil-chil sinishi mumkin. Yoshlarning ko'ngliga ham quloq tutish, ularning istaklarini ro'yobga chiqarish ota-onalarning zimmasidagi mas'uliyatli vazifalardan biridir. Ana shu mas'uliyat unutilgan chog'da yoshlar taqdirlarida muammolar yuzaga kelmoqda. Ha, azizlar. Ayni kunlarda ayrim ota-onalar quda bo'lmishning kimligi, qanday lavozimda ishlashi, topgan mol-davlatga qiziqishi kuchaygan. Farzandining ko'ngli bilan ish yo'q. Uning kelgusi taqdiri nima bo'ladi? Qanday hayot kechiradi? Bu tomonlarni o'ylab ham ko'rishmayapti. Azizlar, mana shunday muammoga duch kelgan bir oila farzandining taqdiri meni befarq qoldirmadi. Qo'limdan kelsa yordam berishni xayolimga tugib qo'ygandim. Lekin keling azizlar, yaxshisi ana shu voqeani tomosha qiling. So'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Yur o'ynaymiz. O'ynagim kelmayapti. O'zingiz o'ynayveringlar. Yo, yura qol. Ha, qizlar, nima qotirsiz? Turinglar o'ynaymiz, Nargizaxon. Ha, bu nima o'tirish, Nargizaxon? Bu o'tirishingiz menga yoqmayapti. Yuring o'ynaymiz. Nargizaxon, iltimos. So'nggi bor siz bilan raqsga tushing. Voy. Elyor, nima? Vidolashyapsizmi? Ha, endi ertaga sizlar qaysidir bir xonadonning guli bo'lasiz. Men esa ortingizdan bo'zlab qolgan bu yigit muhabbatning kuli bo'laman. Muhabbatni qulimi, kulimi? Ishqilib, kulimi, kul bo'ladi-da. Yuringlar, o'yinlik, Nargizaxon, yuring. Shunday yigitni yalintirmay, yura qo'y. Dadasi. O'ylab ish qiling. Ko'ra bila turib, qizimizning baxtiga zomin bo'lmaylik. Nimalar deyapsan? Axir men ham qizimizni kelajakdagi hayoti farovon bo'lishi uchun harakat qilyapman-ku, qanaqa insonsan? O'sha Murat akaning o'g'lini avvallari ko'rganmisiz? Ko'rganman, yoshligida. Hozir aytishlaricha bo'ylari o'sib, savlatli yigit bo'lgan deshar. O'sha savlatli yigit nima ish bilan shug'ullanar ekan, bilasizmi? Bilaman, bilaman. Ammo sen bu yog'idan umuman tashvishlanmasang ham bo'ladi. Tashvishlanmay bo'ladimi? Ko'ra bila turib qizimizni jarga uloqtiryapmiz-ku. Bo'ldi, bas qil. Murodning oilasi bizning oilaga quda andachilikka munosib odam. Gap tamom. Ha, deb men bilan adibada aytishaverma. Ertaga sovchilar keladi. Ularni yaxshilab kutib ol. Qizimiz Nargizaga ham ayt, uyda bo'lib tursin. Murodda ayoli Nargizani ko'rmagan ekan. Qovoq tumshuq qilmasdan bunday kirib chiqib tursin. Tushundingmi? Dadasi. O'chir. Gap tamom.
O'zim o'rgilay aqlli o'g'limdan. Shuncha yildan beri qanchadan qancha qizlarni ko'rsatdim, birontasini ham yoqtirmagandik. Gap bu yoqda ekanda, a, Nodirjon. Ha shuni menga aytib qo'ya qolmaysanmi o'g'lim? Gaplashib yurganim bor deb. Bu qiz bilan gaplashmang. Shunchaki tan. Bo'ldi. Yaxshi qiz. Yaxshi qiz bo'lsa qo'ldan chiqarma o'g'lim. Anavi qarab turgan ayol onasiga o'xshaydi. Mendan ko'z uzmayapti. Nima qilsamikin? Sohiba ham kela qolmayapti. Bu zinat yig'ib xalaksan jonim. Sen boyning qizisan, men bir bechora. Qo'llarim yetmaydi falaksan jonim. Hay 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 hay. Televizordan boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? O'chiring shu zormandani, o'chiring. Reklamadan boshqa narsani bermasam. Voy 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 voy, dada jonisi. Bir er-xotin gaplashib olaylik. Men o'g'limga shunaqangi onasi o'tmagan qizni olib berayki, gapirganlar hammasi tilini tishlab qolsin. Yo'r keldim. Onasi o'tmagan qizni olib beraman, bildingizmi? Xo'sh, onasi tinchlikmi? Yana ma'mur to'qmoq bor-u, o'shani xotini Umrxon. Voy, ha o'g'lingiz katta bo'lib qoldi. Qachon uylantirasizlar, deydi. Ha biz ham shu to'yni harakatda yuribmiz, o'rgilay dedim. Nima deydi deng? Sizlar og'iz solayotgan qiz o'g'lingizga tegarmikin? Axir sizni o'g'lingiz boshqa bir qizni nomini badnom qilib qo'ygan bo'lsa, baxtli bo'la olarmikan deydi. Yuzingda ko'zing bormi demasdan shu gapni gapirdi. Yuz xotir ham qilmaydi. Bir uy xotinni oldida yer yorilmasin, yerga kirib ketguday bo'ldim. Mana o'g'limga shunaqangi qizni olib beraki, ular hammasi og'zini lang ochib qolsin. Muncha shangillading. Nima shu gap sizni ham shaningizga to'g'ri keladimi, ayting. Shu yaxshi gapmi? Nima qilay? A? Nima qilay? Bu gazanda o'g'ling o'z baxtiga o'zi zomin bo'lgan. Ha? Endi odamlarning gaplarini ham eshitishga o'rganishimiz kerak. Siz shunaqa deb turganingizdan keyin men boshqalardan nima kutay, a? Ko'p gapiraverma. Bo'lan ish bo'lgan, bo'yog'i ko'chgan. Tushundingmi? Odamlar hamma narsani bilishadi. Aytishadi-ku, oyni etay bilan yopib bo'lmaydi deb. O'g'ling neki narsa bo'lsa, peshonasidan ko'rsin endi. Bu nima deganingiz, tushunmadim. Bu deganimki, xotinjon, hozir ishi sotdi, xo'pmi? Xo'sh. Ha? Bilmadim bu yog'i nima bo'ladi. Lekin sani o'g'lingga hech kimni ko'zi uchib o'tirgani yo'q. Ha, o'ziz Alixon To'rayev bilan quda bo'lamiz. Yaxshi qizi bor, o'qishi bitirsin. U yog'i bir gap bo'lar deb yurgandingiz-ku, ha? Alixon To'rayev-ku rozi. Ammo nima ammo? Menga qara. Qizi o'g'lingni hamma ishlardan xabardor ekan. Yana bu qilig'i sovuq nima qildi degan? Katta-katta yo'lda yo'lini to'sib o'tiring mashinaga. Men sizni olib qochib ketaman debdi. Shunday kulasan, ne kulasan, yig'lashing kerak. Ay, beshtasi. Dadasi o'zingizga o'xshatdi-da. Haqiqiy o'g'il bolani gapini qilay. O'g'il bolasi shunaqa sevaman, sevaman dedi. Ha, o'g'lingiz sevadi o'sha qizni. Keling, dadasi, o'g'lingizning sazasi o'lmasin. O'g'il bolani sazasi o'lmasin. Shu qizni olib bersam ham olib beraman, olib bermasam ham olib beraman. Hey, Alixon To'rayevga sovchilikka borishimizni shipshitib qo'ydingizmi? Xabari bor. Oyi, qarang o'g'lim. Sizib qoldi. Xijolat bo'lyapti. Voy. Sen mushtekkina bo'lib menga tanbeh beryapsanmi? To'g'ri aytyapti. Ha, deb qarayverma. Bechora qiz ko'zini qayoqqa olib qochishni bilmay o'tiribdi. Juda ham xayoliy qiz ekan. Shunaqangi kelinim bo'lishini juda orzu qilganman dada. Birortasini tug'ilgan kuni bo'lsa kerak. Xudoga shukr. Mendan ko'zlarini olishdi.
Nargiza, yur, bitta o'zing o'tiribsan. Yur, o'ynaylik. Qara, hamma xursand. Bitta sen xomoy shumshayib o'tiribsan. Yura qolsang-chi endi, Nargiz, yur. Aka, akineyimi kuzatib qo'ymaysizmi? Qanaqa kineyi? Voy, boshiga urma, yomon bo'ladi. Voy, o'zini qarang. Menga ham yoqdi, juda ham yaxshi qiz ekan. Xudo xolasa kineysi bo'ladi-da. E, onasi, astoydil bel bog'ladingmi deyman-da? Albatta, ertaga yoqsovchi bo'lib olaman. Nodirjon, seni o'zing mana o'sha yerga olib borasan. Oyi, gaplashmaganman. Hech ham gaplashmagan. Ha yaxshi. Ana endi gaplashasan. Qani o'tir mashinaga. Qani, hayda mashinaga. Qani o'lib yuringlar. Qachon keling? Ishim bor. Joyga o'tib kelaman. Bir soatlikda keldim. Menga qara. Nodirjon? Babay. İçkiliğe kırıp gitken ayol kızdı onası mı? Bilmadım. Fakat bir madde o'ziga sezdirmay orqasidan kuzatib kelganini bilaman. Nargiza shu yerda turishini bilaman xolos oyi. Hammayli. Men o'zim ichkariga kirib hammasi bilan tanishib chiqaman. Xo'p, oyi. Men shu yerda turaman. Thank you.
alaykum assalom. Yaxshimisiz o'zim o'rgira? Voy. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Voy, yaxshi yuribsizmi o'rgira? Ali xon aka yaxshi yuribdilar. Rahmat. Keling, keling, keling. Voy, endi qo'shiqqa keldim men. Arizam uydiklar razı bo'lsin da. Shoshib qolmadingmi-kan? Avval Nargiza bilan o'zim gaplashib ko'rsam bo'larmidi? Yo'q deysiz. Balki birorta yo'llashtirib qo'ygan bo'lsa-chi? Yo'q. Yo'q, unday emas. Biz Nargiza xonni rosa kutdik. Institutga kirgandan to shu kunga qadar kutdik o'zim o'rgilay. Qiz bizniki. Voy, nega qiz sizniki bo'lar ekan? Nima quloqini tishlatib qo'yibsizmi? Taqdiri kimga qo'shilgan bo'lsa, Nargizaxon o'shanga bo'ladi, aylanay. Endi quloqini tishlagan desa ham bo'ladi, a, Sojidaxon. Ha, Murat aka bilan Alixon aka allaqachon ahd qilib qo'yishgan. Ular necha yillik do'st, o'rtoq, qadrdon, quda bo'lamiz deb ahdlashib qo'yishgan. Aylanay. Kattalar ahdlashib qo'yaveradi. Ammo yoshlarni ham ko'ngliga qarash kerak. Mana Nodirjon o'g'lim Nargizaxonni o'qishga kirgan kunidanoq yoqtirib qolgan. Pinxona sevib yurgan. Ha, ko'ngil qo'ygan. Hattoki shunchalik yaxshi ko'rganidan qizga botinib yoqtirganini bir og'iz ayta olmagan. Bildirmasdan sevib yurgan. Mana vaqt soati kelib ko'nglini ochdi. Mana o'g'lim Nargizaxonni oshkora sevgan. Bildingizmi? Sevganini hech kimdan bekitmagan, hammaga aytgan. Hey, sevgan odam sevaman deydi. Mani o'g'lim mard, dangal yigit, bildingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom qizim. Ay, o'zim o'rgilay. Bo'ylaringizga bo'ytimor bo'lay. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling qizim. Qanday dasturxonga qaranglar. Endi elchiga o'lim yo'q deydilar. Nodirjon o'g'limni ko'nglidagi qiz Nargizaxon bo'lgani uchun keldim. Yoshlar bir-biri bilan ko'rishsin, gaplashsin. Taqdiri bo'lsa, bir-biriga yoshlar ma'qul bo'lsa, yaxshi to'ylar qilaylik degan niyatdamiz, aylanay. Hali sizga kim qizini berdi-yu, siz oldingiz-u, darro to'yni boshlayapsizmi? Kim qo'yib sizga? Yaxshi niyatda, aylanay. Sizni o'g'lingiz qizni ko'rmagan bo'lsa nimaga keldingiz o'zi bu yerga? Mani o'g'lim Nargizaxon bilan bir necha marta gaplashgan, bildingizmi? Men shu uchun ham keldim bu yerga. Nargizaxon hech kim bilan gaplashgan emas. Hech kim bilan uchrashgan emas. Dadasi nima deydi? Nargizaxonning o'zi nima deydi? Dadasi deysiz, Sojidaxon. Alixon akadan so'ray. Ular allaqachon rozi bo'lganlar. Bu xotin nima keldi, tushunmay turibman. Saminaga kimga o'xshaydi desam, onasiga o'xshar ekan. Ovozini namuncha bu xotin. Nodir akani onasi o'ziga o'xshab juda ham yuvosh ekan. Ovozi unchalik eshitilmayapti. Ey xudoyim, dadamga insof ber. Voy opa, qizi bor uyni eshigi doim ochiq bo'ladi. Kimga nasib qizi, qiz o'shanikida. Biz kelishib olganmiz. Endi eshigingizni har kimga ochavermang. Qiz bizniki. Hali hech narsa ma'lum emas-ku. Namuncha shoshasiz. Men ham, o'g'lim ham og'zidagi oshni birovga ichtirib oldirib qo'yadigan emasmiz, tushundingizmi? Nargizaxon bizniki. Siz umid ham qilib o'tirmang.
Ana Ali xon aka o'zlar aytsinlar. Qanilar Ali xon aka? Ayting, kelsinlar aytsinlar. Suvchilikni ham o'ziga yarasha qonun qoidalari bo'ladi. Qizi hurmati uchun birinchi kelishganda o'ylab ko'raylik, maslahatlashaylik deyiladi. Ikkinchi marta kelishganda yoshlar bir-biri bilan ko'rishsin, gaplashsin deyiladi. Uchinchi marta kelishganda hal bo'ladi. Birinchi kelganingizda yo'q, sizni qo'lingizga tutqazib qo'yishmaydi-ku. Biz kelmasimizdan oldin hammasini kelishib bo'lganmiz. Siz qayerdan paydo bo'lib qoldingiz o'zi? Tortishmanglar. Ikkalaringlar ham o'g'lingizlar yaxshi bo'lsa kerak. Qizim bitta. İkide kızım bugün de ilk geleyleni hem kudakıgen bulardım. Cüda uzak kap gittiler ki ha. Ne geç kıyamdılar ha. Bilgiler razı olsun da. Oğlum Nadir canım doktor. İkilesi birge işleyip yürüşerdi. Kilinim doktor buluşunu cüdayım arzu kıyamdım. Oy Tobi, namunca, beş pancayızı barbarge ağzınızı tıkmasayız Tobi kaldım. Ha bitti oylege, bitti doktor yeterdi. İkidesini ne makalasız? Ha bana, bana oğlum, biznesmen. Kimsen biznesmen. He, kuleden carak carak pul utadı. Carak carak pul oynaydı. Xudo xolasa. Nargiza xon hech nimadan kam bo'lmaydi. Shohona hayot kechiradi, ha? Shohona. Baxt pul bilan o'lchanmaydi. Voy. Siz bu falsafangizni o'tmishda aytsangiz yarashardi. Ko'ngilni pul bilan sotib olib bo'lmaydi. Biz sotib olamiz. Tortishmanglar. Dadasi kesinlar. Maslahatlashib bir javobini qilar biz. Nargiza xon baribir bizniki bo'ladi. Xudo xolasa men uni o'zim kelin qilaman. Qani, amin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Amin. Oyjon! Oyjon! Ha qizim tinchlikmi? Oyjon diplom oldim. Endi orzularimga yetdim. Voy o'zim qish shifokor bo'ldim oyi. Aynan ketdik. Orzularimga yetdim. Omading bersin. Qani. Yo'q, yo'q. Bugun emas. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Nima? Qanaqa odam o'zi? Men u odamga aytganman, mol kelishi bilan qo'ng'iroq qilaman deb. Menga qara. O'sha odamingga aytib qo'y. Bo'lar bo'lmasga meni bezovta qilavermasin. Dadam nega bunaqa odam ekan? Menga shunchalik e'tiborsizki. Yana bitta qizim, yagona qizim deb qo'yadilar. Yagona qizlarini quvonchlariga befarq qaraydilar. Shunaqa ekan xotin, Alixon aka uyda ekanmi? Qayoqdan bilaman. To'g'ri. Xotinini, ana u xotinning o'g'liga esi og'ib qolayozdi. To'g'ri, to'g'ri. Axir biz Alixon aka bilan va'dalashib qo'yganmiz desam, yoshlar o'zi biladi, taqdir, yoshlar o'zi hal qiladi deydi. Sen xavotir olma xotin. Alixon aka bilan o'zim gaplashaman. Lekin Saminni ishini bosti-bosti qilish juda og'ir bo'lyapti-da. Nimaga og'ir bo'lar ekan? Siz o'zingiz qo'rqoqsiz. Chumchuq pir etsa yuragingiz chir etadi. Bo'ldi, hadi faysa yurasanmi? Bir gap bo'lar. Siz bir gap bo'lar deb kutib o'tiravering. Yuravering, bir gap bo'lar deb. O'g'limizni qamab qo'ysa nima qilamiz? Nima qilamiz? Nafasingni siqqale. Toba, toba, toba. Endi nima qilsam ekan? O'sha qiz bilan gaplash. Ko'nglini bil. Hech ham botina olmayman. Sen botini olmayman deb yurursin. Men borib quruq qaysam. Yaxshimas-da o'g'lim. Balki qiz rostdan ham o'sha yigit bilan gaplashib yurgandir. Oyi. U yigitlar bilan gaplashadigan qiz emas.
Faqat o'qishman shug'lanadigan qiz. Uni yaxshi bilaman. Nega bo'lmasa o'sha xotin o'g'lim bilan gaplashganda deki. Xo'sh, xo'sh. Yana nimalar dedi? Nima desa durmaydimi? U bilan nima ishim bor dadasi? Eng asosiysi qizni onasi. Ha. Shu nazarimda qizni onasiga biz yoqdik. Ha. O'sha ayol shuning uchun ham jahli chiqib ketgan bo'lsa kerak. Ha. Qizni onasi to'g'ri gapiribdi. Taqdir biladi. Qizni taqdiri, tuz nasibasi qayerda bo'lsa, o'sha oilaga nasib qiladi. To'g'ri. Menga qara, sen ham bo'sh kelib qarab turma. Dadasi, qizingiz diplom olib ketdi. Qaray. Yaxshi, yaxshi. Baxtli bo'lgan. Kecha ikkita joydan sovchi keldi. Kimlar ekan? Murodni oilasidan kelishdimi? Ha. Lekin Murod akaning oilasi juda ham urushqoq, qo'rsayol ekan. Ikkinchisi kim ekan? Ikkinchisi tibbiyot institutini bitirgan, hozir ilmiy ish qilayotgan ekan. O'zi shifokor ekan. O'sha oila menga ma'qul bo'lib turibdi. Bola ham doktor. Bo'ldi. Menga doktor-poxtir kerak emas. Ha, qudang bo'lsa, bunday bir bemalol bellashadigan, ancha-muncha xarajatni farqiga bormaydigan bo'lish kerak. Tushundingmi? Uni ota-onalari halol, yaxshi odamga o'xshaydi. Ma'nali odamlar. O'sha ma'nali odamlaringni cho'ntagi qop-quruq. Murod akaning o'g'lini ish sudda qamalib ketsa, qizimiz kuyib qoladi. Bunday oilani kelajagi yo'q. Oho. Keyingi paytlarda juda aqlli fikrlar chiqadigan bo'lib qoldimi sizdan? A? Nimaga sizga doktor yoqmaydi? O'zi aslida qizini ham doktor bo'lishiga qarshi bo'lgan edi. Yig'lab turib oldi. Tibbiyot institutiga kiraman, jon dadajon, o'qiyman deb. Sen bo'lsang, hoy dadasi, qizimizning orzulari armonga aylanmasin deb ikki oyog'ingni bir etga tiqib turib olding. Mayli deb rozi bo'lgan edim. Endi afsusdaman. Doktorlik yaxshi kasb. Bemorlarga shifo berib, duosini olsa nimasi yomon buni? Menga hadeb leksiya o'qirma. Bizga o'sha Murodni o'g'li Samin kuyov bo'lishga mos yigit. Ana va doktor poxtirlarining javobini. Oy, dadasi yana kasallik tutib qoldimi? Hozir, hozir. O'tib ketdi. Voy, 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 voy. Nima bo'ldi? Suv ichvari, suv ichvari. Qo'ysanchi. Doktor chaqiraymi? O'tib ketadi dedim. Qo'yor, qo'yor, chaqirma, chaqirma. Shifokor bo'lishni xohlabsiz-da? Ha. Bizlarga sizdek yosh, g'ayratli mutaxassislar zarur. Ha, dadangiz yaxshi yuribdilarmi? Rahmat, yaxshi yuribdilar. Juda qiziq odamlar-a. Yo doktorlarni yomon ko'radilar, yo qo'rqadilar. Qo'rqadilar. Xuddi yosh boladek. Bir marta mazalari bo'lmaganda haydovchilar olib kelgandi. Bizlarni ko'rishlari bilan yo, men soppa sog'man deb o'rlarda turib ketsalar bo'ladimi? Rostdan ham dadam doktorlarni yomon ko'radilarmi? Yoki qo'rqarmikinlar? Ertadan klinikamizda ish boshlaysiz. Amaliyotni qayerda o'tagansiz? Tibbiyot institutining klinikasida, markaziy shifoxonada. Bemorlarning ko'ngli juda nozik bo'ladi. Ular bilan muomala qilganda ehtiyot bo'lib gaplashing. Salgina gap ularni ko'ngillariga azor yetkazishi mumkin. Shifoxonamizda tajribali mutaxassislar ko'p. Bilmaganlaringizni ulardan so'rab o'rganishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Ishonchingizni oqlashga harakat qilaman.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizning shifoxonaga xush kelibsiz. Endi bizni ham shifoxona. Shunga shekildingizmi? Ha. Juda yaxshi. Bir ishlaganmiz. Ha. Sovchi yuborganim bilarmikan? Indamadi-ku. Buna gaplarni ayta olarmidi? Ishga kirgani yaxshi bo'ldi. Nodir aka shu yerda ishlarkanda. Sovchi yuborgan haqida bir og'iz indamadi-ya. Yoki Saminning onasi Nodir akaning onasini xafa qildimikin? Shu Saminni eslasam, boshimga og'riq turadigan bo'lib qoldi. Saminni yomonligini dadam nega tushunmayaptilar? Bilmasalar kerak-da. Dadamga aytishim kerak. O'zim uyatni bir chetga yig'ishtirib qo'yib, yuzma-yuz o'tirib gaplashib olaman. Ammo qanday? Yuzim chidarmikin? Bitta bo'lim boshlig'i lavozimi o'rni bo'sh edi. Mana shu o'ringa seni tayinlashni rejalashtirdim. Qanday bo'larkin? Yaxshi bo'ladi. Shukurlarda ilmiy ishimni tugatib olishim kerak. Tugatib olay. Hech qisi yo'q. Ilmiy ishingni ham tugataverasan. Mana shu o'ringa senday mutaxassislar zarur. Qolaversa, jamoaning ham fikri shu. Omadingni bersin unga. Rahmat. Ha, shifoxonamizga yangi bir qizni oldik. Sen o'sha tayinlangan bo'limga o'zing qarab yordam berib turasan. Juda yaxshi iqtidorli qizga o'xshaydi. Kim ekan? Ismi Nargiza. Juda kamtar, aqlli qizga o'xshaydi. Dadasi? Anov hamkoringiz o'g'lidan yana sovchilikka kelishibdi. Ha, Murod o'g'li Samindami? Juda yaxshi. Endi qizing bilan o'zing gaplash. U bola haqida og'iz ochishga ham qo'rqayapman. Nomini eshitish ham xohlamaydi. Nima? O'sha boladan boshqa qurib qoptim? Men so'z berib qo'yganman. Yaxshi oila, qizingga nimasi yoqmayapti? Samin bezori bo'laymish. Ichib yurar, bir chekib yurarmish. Qizimizni qiynab nima qilamiz, dadasi? Yigit kishi ichadi, chekadi. Menga qara, ha chekmaydigan, ichmaydigan yumshoq shipirgiz yigitni nimasi yaxshi? Qizing hali yosh, hayotni yaxshi bilmaydi. Xohlamayapti-da. Ha, qiz bola bir yo'q deydi, ikki yo'q deydi. Ha, deb qulog'iga quyorganingdan keyin rozi bo'ladi. Rozi bo'lmay qayoqqa ham borardi, a? Samin yaxshi bola. Toparman, tutarman. Uni ish sudda ekan. Sudda, sudda. Yigit kishi sudga tushadi, o'tga tushadi, cho'qqa tushadi, chiniqadi. Qanaqangi ayolsan o'zsan, a? Bitta qizingni yo'lga sola olmasang. Chaqir, o'zim ham gaplashaman. Chaqir Nargizani. Bugun birinchi ish kuni bo'lsa. Bechora bolam kelishi bilan dilini vayron qilar ekansiz-da. Mumkinmi? Kiring. Oltinchi xonadagi bemorni kasallik varaqasini ko'rsam maylimi? Mana bemalol. Bemalol. O'tiring. Bemalol tanishishingiz mumkin. Nargizaxon. Nabi. O'sha kuni oyimlarni sizlarnikiga yuborgandim. Qachon? O'sha kuni yana bir ayol sizni so'rab borgan ekan. Ha, nima edi? Keyin o'zimga ta'sir qildi. Nimasi? Hali siz bilan gaplashmay, dilingizligini bilmay turib,
Ona bilan sizlarni kiyib yuborgandim. Tezroq boring. Tam bir yuvoshmasin deb shoshilib qoldim. Hech kimga berishgan yo'q. To'g'risini ayting. O'sha ayolni o'g'li bilan gaplashib yurasizmi? Hech kim bilan gaplashmaganman. Uzr. Sizni talabalik davrimdan beri bilaman. Bu haqda biror marta gaplashmaganmiz. Lekin ishimiz osonroq bo'lsin deb onamlarni sizlarni kiyib shoshilib yuborgandim. To'xtang. Nargizaxon. Agar sizni xafa qilib qo'ygan bo'lsam, uzr. Sizga yoqmasam, majbur qilolmayman. O'sha kuni biz dadamni tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan edik. Tug'ilgan kun yaxshi o'tdimi? Dadam o'zi xosiyatli odam. Bir ichlari ikkinchi yoshlik ulanib ketadi. Mayli, men boray. Bemorlarim kutib qolishdi. Nargizaxon. Bugun ishdan keyin birga ketaylik. Ko'ramiz. Abi. Qayerlarda yuribsiz? Ha? Nega telefoningizni o'chirib qo'yasiz? Tinchlikmi? O'g'limizni olib ketishdi. Saminjonni olib ketishdi. Nima? Dadajon, sizning shoromi qurib qoldi. Bo'ldi, xavotir olmagin, bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bos, yig'lama. Yig'lama dedim men senga. Hozir aniqlayman. Hozir o'zim aniqlayman. Hozir boraman, yetib boraman, xotin. Bo'ldi, yig'lama, o'zingni bos. Yaxshi. Boshingiz aylanmayaptimi? Yo'q, 2 kundan beri yaxshiman. Uyqingiz qanaqa? Tomchi dorilaringiz uxlatadimi deyman. Nuqul uxlayapman. Uyqu bilan davolanasiz. Kasallik tez chekinadi. Xudo xolisa otdek bo'lib ketasiz. Rahmat sizga. Umringizdan baraka toping. Bemordan yana tashxis uchun namunalar olish kerak. Mayli. Sal keting. Ha, ha. Ha, Murod menman. Hozirgina uyga keldim. Nima gap, tinchlikmi? Nima? Saminni olib ketishdi? O'zi shu bolani bir tergab qo'yishing kerak edi, Murod. Qachon qarasang ish ko'rsatganini ko'rsatgan. Sen tashvishlanma. Ha, ha, ha. Hoziroq qo'ng'iroq qilaman. Hop, hop. Ko'p o'rganishim kerak. Tirishqoligingizni talabalik davringizdan bilardim. Qattan berdingiz. Esingizdami? Amaliyot o'tash uchun sizlarni markaziy shifoxonaga yuborgan. O'shanda siz menga e'tibor bermasdingiz. Men esa har bir harakatingizni kuzatib yurardim. Bemorlarga shunday mehribon edingiz. Juvon og'rigan odamni ko'rsam rahmim kelib ketadi. Sizdami? Bir bemor hushidan ketganda siz bir chetga o'tib qarasa yig'ragansiz. O'shanda ustozimiz shifokor bunday bo'lmaydi. Shifokor bemorga madad berish o'rniga siz ruhiyatini tushirib yuborasiz degandi. Ha, ha. O'shanda ko'z yoshlarimni artib, endi hech qachon yig'lamayman deb va'da bergandim. Shundan buyon yig'lamaslikka harakat qilaman. To'g'ri. Shifokorni ko'yini bo'sh bo'lsa, bemori davolay olmaydi deyishadi. Ha, buni keyin bildim. Ha. Ha, Samin Murodovich Otayev meni jiyanim. Ha, endi bir ilojini toping.
yosh bola umri xazon bo'lmasin. Nima? Jinoyatchi? Nima qildi? Endi yigitchilikda yosh umri juvonmak bo'lib ketmasin. Ashoqli tugan bo'lsa kechirish mumkin-ku. Bo'lmaydi. Bir ilojini qiling. Bo'lmaydimi? Xo'p. Xo'p, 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 mayli. Bolayam shunaqa bezor bo'ladimi ya? Taqdir o'yinini qarang. Shoshib-pishib uyizga sovchib yubordi. Aniq javob bo'lmadi. Boshim qotib, o'zimni qo'yarga joy topolmay turganimda taqdir o'zi sizni meni oldimga yetaklab keldi. Siz taqdirga ishonasizmi? Nega ishonmaydi? Sizchi? Siz ishonmaysizmi? Bilmadim. Endi shu yerda xayrlashamiz. O'sha doktor yigitni gapiraverib qo'ymading-qo'ymading-da. Xo'sh, o'sha doktor yigit kim ekan? Qanaqa oila ekan? Gapirchi. Onasi doktor, otasi o'qituvchi ekan. Bolani o'zi ham doktor. Ilmiy ish qilyapti ekan. Tavba, doktor degan o'qituvchi. Doktor, doktor. Qizimiz 3-chi doktor bo'lar ekan-da, shundaymi? Qizimiz shu yigitni tanir ekan. Nima deb javob qiling? Bilmadim. Bilmadim. Har qadamimda doktorlarga duch kelaman-a. Nima qildi? Doktorlarni bori yaxshi. Joningizga oro kiradi. Jonim o'z holiga qo'y. Endi samindan umidiz o'zi. U qamalib ketdi-ku. Soji, shu Murodga o'xshagan oila uchrab qolar. Xolayam o'shalardan umid qilyapsizmi? Qani otasiz o'zi? Qizimiz baxtini o'ylamaysiz-a? O'ylayapman. O'ylayapman. O'ylaga Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yana kasallik xuruj qildimi? Hozir, hozir. Doktor chaqiraylik. Yo'q, yo'q. Yo'q, chaqiraman. Yo'q, yo'q. Kerak emas. Ketadi, ketadi. O'sha Alixon To'rayev nomard odam ekan. Bildingizmi? Bir tinga qimmat. Savlatdanki Turkiyada-yu, o'zi esa bitta qo'lda bitta ish qila olmas ekan. Ey, o'r keldim, sife. Ey, sen bilmasang nima qilasan gapirib? Ha? Nima qilasan gapirib? Alixon To'rayev yaxshi odam. Faqat seni o'g'ling Arzanday, bezorlarni bezorisi bo'pti. Hammasi oydinlashyapti. Men bilmagan qing'ir ishlari bor ekan. Hammasi ochilyapti, xotinjon. Alixon To'rayev o'g'lining qilmishlarini ko'rib, yoqa ushlab qoldi. Keyin shart qo'lini siltab, har kim o'zini qilmishiga yarasha jazosini olsin deb ketib qoldi. O'g'ling meni ham obro'yimni to'kdi, xotinjon. Shu gazandani tarafini olasan-a? Siz shunaqa deb turganingizdan keyin boshqalar nima desin? O'sha gazandani yonini olaman. O'sha gazanda siz o'g'lingiz. Gazanda bo'ladimi, arzanda bo'ladimi? Siz o'g'lingiz. O'g'lingizdan qizga shunaqa gapni gapirish uyalmaysizmi? Gaplashdim. Qizni ham o'g'lingda ko'ngli bor. Otdi qamchini. O'g'ling ham endi qachongacha uylanmasdan yuradi. U tengilar
o'g'li katta bo'lib to'y qilishdi-yu, a biz ham nabiralik bo'lib, nabira to'y qilaylik, onasi. Ha, dadasi, Sojidaxon bilan telefon orqali gaplashadigan bo'ldi. Xo'sh, ish qilib erini ko'ndirsa bo'ldi-da. Voy, dadasi nima bo'ldi yana? Yana kasallik xuruj qildimi? Ha, doktor chaqirtiring. Ha, doktor chaqirtiring. O'tib ketadi, nimaga o'tib ketadi deysiz? Ha, Nargiza! Hey, Nargiza! Tez kelyapman. Nima qilay? Dara qaysar, doktor chaqirishga qo'ymayapti. Hozir o'zim doktor chaqiraman. Hozir. Hay, hay, hay. Doktor chi. Hay, dara. Tez yordammi? Tezroq kelinglar dadami. Dadamni mazalari qochib qoldi. Alixon To'rayev. Bu men Nargizaman. Ha? Ha, o'sha bu yurishdan. Chapga, 4-chi uy. Tezroq kelinglar, iltimos. Ay, alixon, Nargizam yaqacha. Voyzada nalim qoldi. Ko'zda jinnada. Sizga rahmat. Dadamni hayotlarini saqlab qoldingiz. Qo'limizdan kelganicha. O'zingiz yosh bo'lsangiz ham, qo'lingizdan katta ishlar kelar ekan. Dadangiz rozi bo'larmikanlar? Bilmadim. Oyimga yoqdingiz. Qaynanamga yoqsam, demak, qaynatamga ham yoqarman-a? Bilmadim. Dadam juda ham qaysar odam. Hamayli, bir gap bo'lar. Shifoxonadan sog'ayib chiqsinlar-chi. Dadasi, tuz yubib qoldingizmi? Hammani qo'rqitvordingiz-a. Yaxshiyam qizimizni shifokor qilib o'qitgan ekanmiz. Nargizani hurmati butun shifoxona oyoqqa turdi deng. Qizimizni kasbi sizni hayotingizni saqlab qoldi. Sen haqsan. Endi ko'zim ochildi. O'sha doktor bolani bir ko'ray. Keyin fikrimni aytarman. Dada, bu yil magistraturaga kiraman. Qandoq bo'lmasin, o'qishimni davom ettirmoqchiman. Mayli qizim, roziman. Seni doktor bo'lganingdan ancha xursandman qizim. Endi doktorlardan qo'rqmaysizmi? Ularni yomon ko'rmaysizmi? Ha, yo'q. Endi ularni hurmat qilaman qizim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom o'g'lim. Yaxshiman. Hamma doktorlar bu yigitni maqtashyapti. Qo'li yengil jarroh ekan. Hayotimni saqlab qoldingiz. Rahmat o'g'lim. Qo'limizdan kelgancha. Bu yigit har kuni ertalab kelib, holimdan xabar olyapti. Mehribon yigit. Sizni tarbiyalagan ota-onangizga rahmat o'g'lim. Sizga o'g'lim. Bo'lsa-da bormi? Yo'q. Uylanay desam, hech kim menga qizni bermadi. Yomon yigit ekanman. Iya, shunday yigit yomon yigit bo'ladim. Kim shunaqa dedi? O'shalarni menga ko'rsatib, men o'zim bir gaplashib qo'yay. Shunday yigitga qizlarni bermasa,
Bundan ortakını ne bakladı? Osmanlı oladı mı? Naşkı adamlara, naşkı adamlara. Asabileşmeyin. Oldun tuzal boleyin. Şifoxonadan çıkayım. Ve keyin, uziz şu adamla bilen gepleşip bayasız o. Böyle, buran nama bezor takısa, ben gaytarsız, ben şu yerde var. Hop hop hop. Rahmet oğlum, rahmet. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizimdan jon qo'rqasan. Hali ancha qoldingiz. Ha, yaxshi, ancha yaxshi. Kimga boray? Dadasi? Ha. Bugun qudalarimiz kelishadi. To'yni maslahatini qilgan. Erkak quda ham chiqarganlar. O'shaning uchunchi siz ham 1-2 soat vaqtingiz ajrating. Sen xijolat bo'lma. Peshingacha vaqtim bor. Unda bo'lsa kasb shimizni kiyvali hozir kelib qolishadi. Qo'rqmang, kiyinasiz, kiyinasiz. Ho, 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 ho. Dadam, bo'pladingiz. Rozi bo'lmasalar kerak deb, shunaqa tashvishlanayotgandim. Endi bizdagi 7-2 o'g'il masalan, armonda qoladilar. Farzandlarimiz biz ota-onalar bilan hamisha faxrlanib yuradilar. Bizga suyanadilar. Yaxshi so'zimizni eshitishni, mehr ko'rsatishimizni istaydilar. Biz ota-onalar ham ularni ko'ngliga qarab muomala qilsak yaxshi bo'lardi. O'ylab ko'ring. O'zga oilaning mayli boringki qaynota qaynonaning obro'si, davlati bor bo'lsin. U farzandingizga baxt yaratib bera olarmikan? Hech shu haqda o'ylab ko'rganmisiz? Har kimning topgan davlati o'ziga bersin. Ammo yoshlarning baxti ularning ko'nglida. Ko'ngil ko'ngilga to'g'ri kelsa bir-birini tushunib hayot kechirsa, mana shuning o'zi katta baxt. Baxt sotib olinmaydi. Birov ham bermaydi. Baxtni har kim o'zi yaratadi degan ekan donishmandlardan biri. Darhaqiqat, baxt eshigini har bir inson o'zi ochadi. Azizlar, har biringizning xonadoningizda to'ylar, yaxshi kunlar ko'p bo'lishini istab, ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.